Quyidagi hikoyani oldimdagi dardmand bir odamdan eshitar ekanman. Unga rahmim kelishini ham, kelmasligini ham bilmas edim. Hikoya ancha uzun bo'lsa-da balki boshqalarga ibrat bo'lar degan niyatda yozib bu yerga qo'yibman. Bu yerga qo'yayotganimning yana bir sababi. Quyidagi hikoyaga o'xshagan holat hozir yurtimizni hamma joylarda avj olganini. Yolg'iz qolgan otani uylantirishda farzandlar hikoyadagiday tug'a olmaydigan ayol qidirayotganlari yoki ota yana uylanib farzand ko'rganda hatto unga zug'um ko'rsatib, uni o'zi qurgan uydan quvib yuborgan farzandlarni ham ko'ryapmiz, eshityapmiz. Bu ishlar yaratganga ham xush kelmasligini, otaga osiylik bo'lishini, og'ir gunoh bo'lishini hammamiz tushunib yetaylik. Chunki otamiz bo'lmaganda biz ham bo'lmasdik. Keyin tug'iladigan go'daklarning ham rizqini biz emas, balki Razzoq sifati bilan yaratgan beradi. Shunday ekan, otalarga bunday zulm qilishdan saqlanaylik. Ularni boshimizda ko'tarib yuraylik. Yaratgan barchalarimizni o'zini haq yo'lidan adashtirmasin. Ota-onalarimizga mehribon farzandlardan qilsin. Oilada 3 o'g'il, 3 qiz edik. Men oilada eng katta farzand edim. Ulg'ayib voyaga yetib singillarimni uzatdik. O'g'illar ham navbati bilan uylandik. Uy joyni otam bir paytlar 2 qavatli kattagina xonalarini ko'p qilib qurgan edilar. Men bilan o'rtancha ukam uylanib, shu yerda yashay berdik. Kenji ukamni uylantirganimizdan keyin u biroz biz bilan birga yashadi-da, so'ngra ota-onamizning ruxsatlari bilan viloyat markazidagi hovlimizga ko'chib ketishdi. Biz o'rtancha ukam ikkalamiz ota hovlimizda yashay boshladik. Bu arada farzandlarimiz ulg'aya boshladi va endi ikkita aka-ukalarga bitta hovli ming katta bo'lmasin torlik qilishini tushunib yetdik va oilaviy maslahatdan keyin ukam shundoq hovlimizni yonidagi yerga alohida hovli qilib chiqadigan va men ota hovlida qoladigan bo'ldim. Ukam qurilishni bahorda boshlab, kuzgacha alohida bo'lib chiqib ketdi. Bu arada onam betob bo'lib qoldilar va olib borib tekshirtirsak, onamga dahshatli kasallik saraton tashxisini qo'yishdi. Shundan so'ng onam doim tibbiy muolajada bo'ldilar va biz farzandlarni kuydirib, ayni farzandlar va nabiralarni rohatini ko'radigan yoshda vafot etdilar. Vafot etishlaridan oldin biz farzandlarni to'plab ancha nasihatlar qildilar. Nasihatlarining aksariyati o'zlaringni ehtiyot qilinglar, bolalaringga yaxshi qaranglar qabilida bo'ldi. So'zlarining oxirida esa otalaringni avaylab ehtiyotlanglar, parvarishini qilinglar. Mendan keyin uzoq kuttirmasdan uylantirib qo'yinglar, chunki kelin ham, uzatilib ketgan qiz ham keksayganda otaga umr yo'ldoshday qaray olmaydi. Ota rozi, Xudo rozi degan gap bor. Shunday ekan, otalaringni og'ritib, Xudoni ham qahrini keltirmanglar dedilar u. Jon berdilar. Biz farzandlar bo'zlab qolaverdik. Onamning ma'rakalari tugab, oradan 2-3 oy o'tib otamni uylantirish uchun boshi ochiq ayollarni so'rab surishtira boshladik, ammo biz xohlaganda ayol ha deganda uchrayvermadi. Biz otamizga yo yoshi kattaroq yoki tug'mas ayol qidirayotgandik, chunki biz farzandlar otamizni yosh tug'adigan ayolga uylantirib yana farzand ko'rishini umuman xohlamasdik. Sababi agar qiz farzandlar ko'rsa, ular ulg'ayguncha otam qarib mumkinlab qoladilar va ularni uzatish tashvishi bizni boshimizga tushadi. Agar o'g'il farzand ko'rsalar, ular ulg'ayganda men hozir egalik qilayotgan ota hovlimni ularga bo'shatib berib, o'zim yangi hovli qilib chiqishim kerak. Men esa buni umuman xohlamasdim. Rosa qidirganimizdan keyin aniq bo'ldiki, unday tug'maydigan yoki keksaroq boshi ochiq ayollar bu muzofotlarda umuman yo'q ekan. Axir otamni do'stlaridan biri xotinining uzoq qarindoshlari orasidan bir ayolni topdi. Ammo u yoshi 30lar atrofidagi sog'lom va yosh edi. Turmushga chiqib, erini nashavandligi tufayli farzand ko'rmasdan
tezda ajrashib ketgan va o'shandan beri turmushga chiqmay, aniqrog'i turmushga chiqa olmay yurgan ekan. Aytishlaricha yoshroq, yolg'iz erkak chiqmagan. Qariroqlariga esa u turmushga chiqishni xohlamagan va shu sababli uyda o'tirib qolib ketavergan. Otamni u ayolga uylanmoqchi bo'lganini, ayolning ham rozi bo'lganini eshitib, biz farzandlar yig'ilib, o'zimizcha otamizga nasihat qildik. Undan shoshilmay turishini va yosh keksaroq yoki tug'a olmaydigan ayol albatta topilishini aytdik. Ammo otamning qarori qat'iy edi. Biz harchand urinmaylik uni o'sha ayolga uylanishdan qaytara olmadik. Otam hammamizga eshitirib o'z qarorini e'lon qildi. Ikkita ukamga ko'ncha bilinmas, ammo otamni bu qarorini eshitib meni ichimdan qirindi o'tardi, chunki otam farzandlik bo'lsa, eng og'ir mas'uliyat menga tushardi-da. Men gumroh, o'shanda Alloh har bir bandasini o'zini rizqi bilan yaratishini, bir banda ikkinchi bandaga ming urinmasin rizq bera olmasligini o'ylamabman ham. Bo'lmasa otam ham shu paytgacha bolalarimga og'irligim tushmasin deb doim o'zi pul topardi. Men ham savdo ishlari bilan shug'ullanardim va xohlasam alohida uy qilib chiqib ketishim ham mumkin edi, ammo o'sha davrda meni aqlimni ham, nafsimni ham, qalbimni ham shayton egallab olgan edi. Otam nihoyat o'sha ayolga uylandi. Shu ondan boshlab xotinim va meni halovatimiz butunlay yo'qoldi. Men kukuni bilan uyda bo'lmasdim va ishim bilan biroz chalg'irdim, ammo xotinimning hayoti tahlika va azobda o'tayotgandek edi. U ham, men ham otamni yana farzand ko'ra olmasin deb tinimsiz Xudoga nola qilardik. Kuni bilan ishda bo'lsam-da, kechki payt xotinimni diydiyolarini eshitishga majbur edim. Oxiri biz kutgan narsa sodir bo'ldi. O'gay onam otamdan homilador bo'ldi. Shundan keyin men va xotinimni yeganimizda halovat qolmadi. Endi nima bo'larkin deb ikkimiz ham tinimsiz o'ylovda qoldik. Xotinim endi o'gay onamni ko'proq turtkilaydigan bo'ldi. Ahvol shu darajaga yetdiki, otam xotinim qarovsiz qolsa, kelinim biron narsa qilmasin deb homilador xotinini oldidan hech qayerga chiqa olmay qoldi. Ko'cha-ko'yga chiqa olmay, to'y ma'rakalarga bora olmay qoldi. Buni asl sababini bilmagan o'rtoqlari otamni ko'rib qolishganda, "Ha, yoshiga uylanib ko'chaga ham chiqa olmay qoldingmi?" deb izza berishar edi. Ular bilishmas ediki, otam kelinim xotinimni bir nima qilib qo'ymasin degan xavotir tufayli doim uyda o'tirishini. Shu orada 2-3 marta otam bilan bahslashib ham oldik. Otam menga, "O'g'lim, xotiningni biroz yig'ib ol" dedilar. Men esa o'shanda o'z otamga qarshi borib, umrimda gap qaytarmagan otamga, "O'zingiz ham xotiningizni yig'ib oling" deb gap qaytarib, rosa gunohga botdim. Bu orada o'gay onam vaqt soati yetib, egiz farzandlar ko'rdi. Bir o'g'il va bir qiz. Otam yana farzand ko'rganidan nihoyatda xursand edi. Men va xotinimni esa chiroq yoqsa ichimiz yorishmasdi. Ukalarim tug'ilgandan keyin otam hatto hovlidan bir rovga ham chiqmaydigan bo'ldi. Otamni ham, bizni ham holatimiz juda asabiy edi. Bu orada xotinim qozon o'chog'ini alohida qilib oldi. Otam ro'zg'orga kerakli narsalarni ukamni bolalariga buyurib olib keltirardi. O'zi esa o'gay onam va bolalarini yolg'iz qoldirib chiqishni xohlamasdi. Endi eslasam, o'zimdan o'zim nafratlanib ketaman. Otam va o'gay onamga shuncha zulm o'tkazibmiz-u, ammo ular bu haqda hech kimga lom-lim deyishmabdi. Ikkinchi ukam va uning xotini ro'zg'orlari alohida bo'lsa-da, ularning ikkalasi ham zimdan biz taraf edi. Shu uchun ham ular otamga yordam berishmas, holidan ancha-munchada xabar olishmas edi. Xotinim ro'zg'orni alohida qilganidan keyin endi otamni ba'zida ovqat pishirayotganini yoki kiyimlarini yuvayotganiga ko'zim tushib qolardi, ammo men gumroq, gapimizga kirmay, biz o'ylab topgan qonunlarni buzgan otam shu jazolarga loyiq deb o'ylardim. Shu tarzda oradan 2-3 yil o'tdi. Mukalarimni tili chiqib oyoqqa turib yurib ketishdi.
Endi otam ularni ko'chaga olib chiqadigan, aylantirib keladigan bo'ldi. Men va xotinim esa bu holatni ko'rib battar asabiylashardik, ammo otamni xursand ko'rinishi ham yuzaki ekan. Mazasi bo'lmay yotib qoldi. Oxirgi 4-5 yildagi doimiy asabiy hayot otamni yuragini kemirib bo'lgan ekan. Biroz muddat betob bo'lib yotgan otam to'satdan vafot etdi. U vafot etganida hatto men yonida ham emasdim. Keyinchalik bilsam, ukalarim ham uni yonida bo'lishmagan. Otamni yonida uni ko'rishga kelgan ammam bo'lgan xolos. Otam vasiyatini ham shu ammamga aytibdi. Janoza va undan keyingi fotihaxonliklarda hech narsa bo'lmagandek kuyinib o'tiraverdim. Bu orada bir kun ammam hammamizni yig'ib otamni vasiyatini aytdi. Jiyalarim, akamni omonat gapi shu bo'ldiki, kattalaring shu hovlida qoladi, ammo aka-ukalar birgalashib onangga va ukalaringga qirdagi bog'ni boshidan ikkitagina bo'lsa ham uy solib, sharoitini to'g'irlab berasizlar. Bunda har biring holinga qarab hissa qo'shasan. Keyinchalik ham ularni yolg'izlatib qo'ymay hollaridan xabar olib yordam berib turasizlar. Yana o'sha qirdagi bog'dan 100 tup tokni ularga berasizlar. Akamni vasiyatlari shu deb ammam gaplarini tugatdilar. Otam xollaringa qarab hissa qo'shasanlar deganlarida meni nazarda tutganlar, chunki ukalarimdan ko'ra meni iqtisodiy holatim yaxshi ekanligini bilardilar. Yo, ammam shunisini o'zlari qo'shayotganmikanlar. O'shanda men gumroh, hatto otamni vasiyatlarida ham gumonga bordim. Ukalarim ammamni gaplarini indamay eshitishdi, ammo xayollaridan nimalar o'tayotgani menga qorong'i edi. Men esa ammamdan otamni vasiyatlarini eshitar ekanman, ko'nglimda bu ishlarni bittasini ham qilmayman deb o'ylayotgandim. Otamni vafotlaridan keyin o'gay onamga bo'lgan zug'umlarimiz oshkora va shiddatli bo'la boshladi. Qirdagi bog'dan uy qurib berish, keyinchalik ahvollaridan xabardor bo'lib yordam berish u yoqda tursin, bizni o'gay onamizga talabimiz bolalarni olib kelgan joyiga qaytib ketish edi. O'gay onamiz o'shanda, mayli, uylaring ham yerlaring ham kerakmas, ishlab bolalarimni o'zim boqaman, yordamlaring ham kerakmas, faqat bolalarim sal ulg'ayib o'zlarini o'nglab olgunicha muhlat beringlar, keyin o'zim ketaman deb rosa yalinib yolvordi. Ammo bizning ko'zimiz ko'r, qulog'imiz kar edi. Oxiri uni bolalari bilan uydan haydab chiqardik. Ammo u ota hovlisiga qaytib bordimi yoki boshqa yoqlarga ketdimi, buni bilmadik. Endi qulog'imiz tinchidi, tashvishlardan qutuldik deb o'ylagandim o'shanda. Ammo tashvishlarim endi boshlanishini, yaratgan meni ko'p og'ir sinovlarga ro'para qilishini bilmagan ekanman. Sinovlarning birinchisi qo'limdagi davlatimning ketishi va bir firibgarga chuv tushib, buni oqibatida kattagina mablag'ga qarz bo'lib qolganim bilan boshlandi. Men qarz bo'lib qolgan odam qarzini qistayvergani tufayli oxiri noilojlikdan unga o'zim yashab turgan ota hovlimni hisoblab olishi va qarzdan oshgan mablag'ni berishini taklif qildim, ammo u ko'nmadi. Oxiri uy-joy va hovlimni sotishim haqida mahallaga e'lon berishga majbur bo'ldim. Xaridor ham tezda topildi. Uyini sotib, qarzimni to'lab, undan oshgan ozgina mablag'ga o'sha otam ukalaringga ikkitagina bo'lsa ham uy qurib ber degan qirdagi bog'imizda o'zim va bolalarim uchun ikkitagina uy qurib ko'chib bordim. Ikkinchi sinov bu savdo do'konimdan ayrilib, otam bankrot bo'lgan degan qora ro'yxatga tushib, hammani ishonchini yo'qotib ishimdan ayrilishim bo'ldi. Uchinchi sinov esa o'zimni ham, xotinimni ham, bolalarimni ham boshimiz turli dardlardan arimay qoldi. Shunda onamni, otalaringni uylantiringlar, uni og'rintirmanglar, ota rozi, xudo rozi deyishgan deb qilgan vasiyatlarni esladim.
keyin otamni, ukalaringga qaranglar. Ular bilan qonlaring bir deb qilgan vasiyatlarni esladim. Shunda ko'zim moshday ochildi va qilgan ishlarimni qanchalik yovuz bo'lganini, gunoh bo'lganini, ota-onamga va yaratganga nisbatan osiylik bo'lganini tushunib yetdim. Shundan so'ng zudlik bilan o'gay onam va ukalarimni qidirishni boshladim. Avval o'gay onamni ota hovlisiga qidirib bordim. Ammo ular meni xushlamay kutib olishdi va o'gay onamni qayerda ekanligini aytishni umuman xohlashmadi. Astoydil yig'lasa, so'qir ko'zdan ham yosh chiqadi deyishganiday, men ham o'gay onamni yaqinlariga qilgan ishlarimdan afsusda ekanim, astoydil tavba qilganimni yig'lab-yig'lab aytib berdim. Shunda ular menga o'gay onam yana turmushga chiqqanini va ukalarimni ham olib ketganini aytishdi va uni bezovta qilmasligimizni so'rashdi. Men ularga o'gay onamdan kechirim so'rash va ukalarimni holidan xabar olib turish uchun qidirayotganimni aytdim. Oxiri ular o'gay onamni manzilini berishdi. O'gay onam qo'shni tumandagi farzandi yo'q bir kishiga turmushga chiqqan ekan. Qidirib borganimda dastlab meni ko'rib qo'rqib ketdi. Shunda men unga astoydil tavba qilganimni va ularga qilgan zulmlarimdan nihoyatda afsusdaligimni aytib undan kechirim so'radim. O'gay onam kechirdim dedi, ammo bu gapni chin ko'ngildan aytdimi yoki meni yupatish uchun aytdimi bila olmadim. Singlim bilan ukam meni tanishdi, ammo o'rtada baribir ko'rinmas chegara bor edi. Bo'lib o'tgan voqealardan juda ham afsusda edim, ammo bo'lar ish bo'lib bo'lgan edi. Meni ko'r ko'zlarim ochilgan edi. Otamga shuncha zulm o'tkazib, keyinchalik ota to vafot etgunicha o'g'ilga ota xo'jayin bo'lishini, o'g'ilning mulki otaning mulki hisoblanishini bildim, ammo endi kech edi. O'gay onam ham menga ona maqomida bo'lishini, ukam va singlim ham o'zimni qondosh ukam va singlim bo'lishlarini bildim, ammo endi kech bo'lgandi. Men ota-onamga va yaratganga osiy bo'ldim. Bundan juda ham afsusdaman va xohlardim boshqalar men qilgan xatolarni takrorlamasalar, o'z ota-onalarini boshlarida ko'tarsalar. Keyinchalik yaratgan qalbimni ochib, namoz o'qishni o'rganib, juma ma'ruzalarida dinimizda ota-onaning hurmatlarini joyiga qo'yish, ularni parvarish qilish, e'zozlash muhim ishlardan ekanini, hatto Alloh taolo Qur'onda necha martalab ota-onangizga yaxshilik qiling deb ta'kidlab aytganini yoki hatto bir oyatda ota-onangiz sizga xizmat buyurganda ularga azor yetkazib, uf demang deyilganini ham bildim. Ammo endi kech bo'lgandi. Men otamga yaxshilik qilish u yoqda tursin, osiylik qilib, zulm qilib bo'lganman. Eng yomoni men xatolarimni to'g'irlay olmayman. Otamdan yoki onamdan kechirim so'ray olmayman. Endi bor umidim yaratganning rahmatidan, marhamatidandir. Xohlardim meni qilgan xatolarimni boshqalar qilmasalar va ota-onalarini boshga ko'tarib yurguday hurmat qilsalar.